Anasını gapirdim deganman. Bu boshqa gap. Sizlar savolga javob bermayapsizlar. Simmetriyani menga tasodiflarga bog'lab beringlar. Siz mana bu tasodifga nima deysiz? Nimaga tishingizda qoziq tishlar bor? Voy. Og'zingizda. Voy. To'rtta qoziq tish bor. Ko'zingiz U nima? Ko'zida oldinga qilgan. Nimaga? Voy, Alloh shunaqa yaratgan. Rustam aka, qolgan ateistlarga savol qo'yildi. Savolga javob yo'q. Savolning mazmuni mana, osonroq tushunishlaringizcha osonroq qilib beraman. O'sha maymun kompyuterda o'tirgan holatda Shakespeare'da asarini Romeo va Julietta yozib qo'yish ehtimoli bor. Tasodif. Bor mu shunaqa ehtimol? Savol bilan shu sotda ko'rinmaydi. Marhamat, javob beringlar. Bo'ldi, javob yo'q. Menimcha hamma ateistlarning ovozi. E'tibor beringlar, birodarlar, men shu bilan suhbat tugatamiz. Taxminan 20 ga yaqin, 30 ga yaqin savol berishdi. Qo'ldan kelgancha batafsil javob berdik. Bular hozir biz bergan savolga tut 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 bo'lib qolishdi. Bye.